أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وفهمنا معاني التنزيل يا رب العالمين. Bugün kelgan dersimiz bo'lsa العلامة المحقق المفسر أبو البركات عبد الله بن أحمد النسفي رحمه الله يزغان مدارك التنزيل وحقائق التأويل نملق تفسير النسفي degan nom bilan mashhur bo'lgan kitobning tafsir kitobining Alloh azza va jallaninki Baqara surasidagi 17 qavli 17 oyat Baqara surasining 17 oyati Alloh taolaning أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون degan qavliga kelib to'xtagan edik. O'sha yerdan boshlaymiz. Endi bu oldi bilan bu oyatniki qisqacha tarjimasini o'taylik. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo taqaddas bu oyatda deydiki, ularning bu munofiqlarning yuqorida zikr etgan munofiqlarning sifati xuddi bir o't qolgan va bu o't atrofini yo'riqqan vaqtida Alloh taolo ularniki o'tlarini o'chirib etgan va ularni hech narsani ko'rolmaydigan bir qorong'uda zulmatda qoldirib qo'ygan bir odamlarning misoliga o'xshaydi munofiqlarning misoli deb Alloh taolo bu oyat kalimada bizga misol orqali misol bayon qilish orqali tamsil keltirish orqali bizga munofiqlarning abdi bashirisini texim uchiq chiqarmoqchi bo'lyapti. Chunki bu oyatni bu oyatdan burungi oyatlarda Alloh taolo bizga munofiqlarniki ahvolini tafsili tushuntirib, ularning qanday kishilar ekanligini, nima ishlarni qildiganligini, ularniki iymon jihatdagi ahvoli va turmushdagi musulmonlar bilan bo'lgan jamiyat turmushdagi bo'lgan ahvoli, muomalasidagi ahvolini tabii bayon qilgan edi. Endi bayon qilib bo'lib, endi bu oyatda bo'lsa bizga misol keltirish, tamsil keltirish orqali bayon qilmoqchi bo'lyapti. Nima ish qilsa, misol degan, tamsil degan qanday narsalar uchun bayon qilinadi desa, misol tamsil degan ya'ni xuddi bir aqliy bo'lgan, ma'naviy, aqliy bo'lgan bir ishni tushuntirish uchun hissiy bo'lgan bir narsalarni ko'z bilan ko'rgili bo'ladigan, quloq bilan anglag'ili bo'ladigan hissiy bo'lgan bir narsalarni misolni o'xshatib turib misol keltirib turib bayon qilsa, bu chaqda anglag'uvchi muxotabniki bu masalani tushunishi, bu muxotabning ko'nglida bu masalani qalbisida qilib qilishi va ta'sir qilishi, muxotabga ta'sir qilishi texnik kuchli bo'ladi. Ya'ni aqliy masalani nima bayon qilgandan aqliy masalani hissiy masalaga, hissiy shaylarga o'xshatish orqali bayon qilsa, bu intayin ta'sir kuchi intayin zo'r bo'ladi. Endi bu xuddi bunday maqol tamsillarni keltirish, o'xshatish, tamsillarni keltirish, masalalarni keltirish bizniki tillarimizda keng bayon qilingan ishlar. Ammo Qur'oni Karimdagi masal tamsilniki normal maqol tamsillarga o'xshamaydigan yeri shuki, normal maqol tamsillarning to'g'risimi bo'ladi. Ota-bobolarimizning, ajdodlarimizning kelgan maqol tamsillarning to'g'risi ham bor, xatosi ham bor. Hammasi to'g'ri bo'lavermaydi. Ya'ni ota-bobomizning kelganligi maqol tamsillarning, masallarning hammasi to'g'ri bo'lmaydi. Xatolari ham bor, to'g'rilari ham bor. Ammo Qur'oni Karimda kelgan masallarning, tamsillarning xatosi yo'q. Mana bir. Ikkinchisi, Qur'oni Karimda kelgan tamsillar normalda ya'ni ajdodlardan kelgan tamsillarga o'xshamaydigan yana bir tarafi, ajdodlardan kelgan tamsillar amaliy bo'lgan bir ish o'tgan burun, masalan, shu ishni butun odamlar ma'lum bir aqliy bo'lgan bir ma'niga o'xshatish uchun nima qilgan? Shu ishlikka qisqa bir shaklini yoki qofiyalik shaklini ilib
Şunu koldan kolga ötküze meşhur gelgen. Kur'an-ı Kerim'in misalları cüdüsü, Kur'an-ı Kerim'in misalları hakikat. Fakat lan düşündürmek çok bir meseleni, akli boğan bir meseleni, hissi boğan bir meseleni bizi düşündürüdü. Lekin onunki burun bir bulup ötken iş degenlerimiz yok. Yani burun bir bulup ötken, yakımında bir iş deydiğanga bir o tarafiga biz dikkat etmeyimiz. Dikkatimizni şu düşündürmek çok asaslı mezmununu bilimiz. Çünkü Allah'ım mesela kişilerin arasında gelgen makal temsillerden meşhur olan mesela. Bunun deydi Arapçada kavlun sair deydi. Kavlun sair. Yani makal temsil. Mesela izgirkilerden kep gelgen makal temsiller de koydu. Mesela bir adam, bir kıra adamdan biri, kıra adamdan biri bir nimine bir ayal, yaş ayaldan birini nikahı algan. Nikahı algandan keyin bu ayal nikah tekip buladaki bu kıra adam bay, pulu köp. Bu yaş kız bala. Şuna olan bu adam ki qarab falan şunda rahat yaşsın küller tut. Bu kıra adam küzge set günüp kaptı bu ayaldan. Öçülap kaptı ilige. İlige öçülap kaptı. İlini yaman körüp kaptı. Şuna olan her günü ili bilen janjal kıladigan, soquşadigan bolup kaptı. Bir günü iliniki iri ayalniki quchoqda o yatsa kalısını qo'yib quchoqqa kalısını qo'yib yotgan ekan iri og'zidan bir shalik temib beribdi ayoliga. Shuning bilan bu ayol qattiq jirginib irini tilab ketgandan keyin men so'zimni bergansan, men taloq qilgin deb turgandan keyin iri bu haqarat chiday olmay bu ayolni taloq qilib tutdi. Bu yoz fasli ekan. Ya'ni yoz fasli, sayf. Onun için bu ayol başka bir erge tegibdi. Yaş namarat, pul yok, fakir. Namarat başka bir erge tegibdi. Erge tegib, sonra bu tekken çağda öyde yigili binası kalmaktı. Yigili işkili binası yok. Şunda kalmagan dikin bir kılda şunda turvasa bir yığıdın bir müncü tügüle kegeligini görüptü. Şunda köp tügülerini kegeligini. Karısı bu tügüler kimden dese, yani falanı şeyhinin diye. Falanı şeyh bununki avvalki iyilik yani. Avvalki olgandan keyin bu ayol o'tirib men bu shayxdan bir tugi so'rab boqay, bir tugi bersin, shu tugidan sutini ichib biz bir nima qilsak, bir jon kechirsak, turmush kechirsak deb koni yerini yangi beribdi. Koni yerini yangi berib, shu tugilaringizdan bir dan tugi bergan bo'lsangiz, shuni bir sutini ichgan bo'lsak deganda u aynan debdi. Mashhur maqol tamsil degan. As-sayfu dayya'atil laban. As-sayfu dayya'atil laban. Yani bu meşhur Arapçadaki kavlun sair degan bu mana. Meşhur so'zi qisqa, lekin bir muncha ma'noni o'chiga oladi. Nimaga gapsi? Heliqi yaz. Yani sen men bilan so'qishib, men sening taloqingni bergan, so'zingni bergan yaz pasni dayya'atil laban. Al sen degan sutni zaya qilib o'tgan edi deydi. Yani sen talab qilgan bu sutni heliqi yazdagi sening qilgan ishing zaya qilib fursatni qo'ldan ketkizib o'tgan edi. Sen fursatni qo'ldan tutmagan eding. Endi sana beradigan sut yo'q degan bo'ldi ma'nosi. Endi kishilar mushu jumlani as-sayfu dayya'atil laban degan jumlani nimaga misol keltirib odatlantirib kelgan? Ya'ni bir odam fursat qo'lda bor vaqtida narsani qo'lda tutmay, fursat qo'lidan ketgandan keyin ondan keyin o'shani izlab mangan odamlarga mushu kelimani, qisqa kelimani nima deb masal keltirgan. Masal qilib. Endi bizdagi Uyg'urchada bunga o'xshaydigan bir gap bor Uyg'urchada. Yani berse almaydı, saqaldan maraydı deydi. Berse almaydı, saqaldan maraydı. Yani bergen çağda almaydıgan, keyin bermeydigan vaqtida ketgan çağda keyin unutmagan bo'lsa keyin maraydigan degan gap. Xuddi balki sizlarda shunday bo'lishi mumkin. Yani bu shunday deb ataladi, masal deb ataladi. Endi lekin Qur'oni Karimda aslında masal shuning uchun ishlatilgan, lekin Qur'oni Karimning uslubida ana ilgili bo'lgan bir rivoyat yo'q. Ama şunu o'xshaydigan misollarni keltirib turib, bizga tushuntiradi. Shunda alamo farqi shu. Undan keyin bu misollar nima ishlatilgan? Yana bunday. Masaluhum deb kelgan yerga va keyin ishlatilganda misol degan xuddi bir narsa o'xshatish emas, balki bir narsaning holatiga, bir narsaning sifatiga, bir narsaniki mesela şan şevketini bayan qilish uchun qattiq bir narsa bo'lsa, shuniki şan şevketini, sifatini, holatini bayan qilish uchun mu masal degan gap keyin ishlatilgan. Qur'oni Karimda ko'pincha holatlarda bu shunday ishlatiladi. Ko'pincha holatlarda Qur'oni Karimda
Bu şunda işletildi. Mesela Kur'an-ı Kerim'de meselul cenneti leti vu'idel muttaqun deb kelsa, meselul cenneti leti vu'idel muttaqun desa, yani bu yerda biz jannatni boshqa bir narsaga o'xshatmoqchi emas bu yerda. Boshqa bir narsaga o'xshatmoqchi emas, o'xshatish maqsadimiz yo'q. Nima qilmoqchi? Shu jannatniki sifatini bayon qilmoqchi. Yani mu'minlarga, muttaqilarga va'da qilingan jannatning sifati mundoq demakchi, sifat. Masalan, velillahil masalul a'la deb kelsa, velillahil masalul a'la deb kelsa, yani bu yerda Alloh taolani bir narsaga o'xshatmoqchi emas. Laysa kamithlihi shay hasha. Alloh taolo laysa kamithlihi shay. Alloh taologa o'xshash hech narsa yo'q. Velillahil masalul a'la deb kelgan narsa nima? Yani velillahi sha'nun a'la degan bo'ldi. Yani Alloh taolaniki sha'ni, shon chavkiti boshqa bir misol keltirishdan nima ustun. Yani Alloh taologa ma'no yani boshqa bir narsalarni Alloh taologa misol keltirib o'xshatishga bo'lmaydi degan bo'ldi ma'no. Shuni olma, ma inchki ma'no ayirib olish kerak. Endi miyada cho'dasanglar, miyada bayna-bayn o'ttirdi. Yani avvalgi ma'lum bir masalaga, ma'lum bir masalan aqliy masalani bayon qilish uchun hissiy masalani misol keltirish degan bu uslubma qo'llanilgan miyada. Lekin masaluhum degandiki, masaluhumning yeni bir nimasi ularniki hali, ajoyib hali degan ma'nomi yeni billah ikkinchi ko'z iroda qilinadi. Ularning ajoyib hali degan gap ma'nomi aytamiz va bir aqliy bo'lgan bir masalaga hissiy bo'lgan bir masalani ham nima qilamiz bayon qilib turib o'xshatadi. Ikkinchisi bor. Anda nima uchun deganda, chunki bu oyatniki mazmunida ba'zan yerda mufrat, damirlar mufrat shaklida kelgan. Ba'zan yerda jami' shaklida kelgan. Shuni ular mufrat, jami' shaklida kelgan bu masalalarni qanday qilib buni tushuntiramiz desa, demak bu yerda bir munofiqlarning ko'p munofiqlarga bir odam o'xshagan emas bu yerda. Ya'ni munofiqlarning bir holatiga, munofiqlarning bir kollektivning holatining ahvoliga mishadiki o't qolgan odamlarniki ahvoli bayon qilingan. Demak, xuddi bir jinsi o'xshatilgandek bo'ldi. Shuning uchun mana ahvol degan gapni menga aytishga bo'lgan majbur qilgan musannif. Shuni ham bayon qildim. Bu asosiy mazmun mushu. Endi musannif rahimahulloh deydiki, masaluhum kemasalillezi istawqada nara. Ularning misoli kemasalillezi istawqada nara degan o't qolgan bir odamning misoliga o'xshaydi deydi. Ya'ni lamma jaa bi haqiqati sifatihim. Alloh taolo bundan oldingi oyatlarda ularning sifatining haqiqatini bayon qildi. Aqqabaha degan gap undan keyin, ya'ni ularning haqiqatini bayon qilib bo'lgandan keyin uning orqadan bi darbil masali ziyadatan fil kashfi va tatmiman lil bayan. Darb masal degan gap, ya'ni tamsil keltirish degan gap. Darb masal degan gap, ya'ni men yuqorida so'zlab berdim-ku tafsilotini. Ya'ni tamsil keltirish. Shu arabchada darb masal deydi buni. Darb masal. Tamsil keltirishni ziyadatan fil kashf degan gap texmo munofiqlarning haqiqatan texmo eshitishni maqsad qilib va tatmiman lil bayan, texmo uchuq bayon qilishni va bayonni to'liqlashni maqsad qilib orqadan bu misolni keltirdi. Qur'on-i Karimdagi shu darb masalning birinchisi shu odamda. Xo'sh, vali darbil amsal, amdi darb masallaning, ya'ni misollarni bayon qilishning fi ibrazi xafiyatil maani, ya'ni maxfiy ma'nolarni uchuqlashda va raf'il astar anil haqaiqi degan haqiqatlardan pardalarni ko'tarishda ta'sirun zohir degan uchuq oshkora ta'siri bordir. Misol bayon qilishniki yuqoridagi yushurun ma'nolarni oshkorlash va hikmat tilsimlarini ichda uchuq oshkora nimasi bor, ta'siri bor, zo'r kuchi bordir. Ve laqad kasura zalika fil kutubis samaviy. Samaviy kitoblarda bu darbi masalalar, ya'ni tamsil keltirish, misollarni bayon qilish intayin ko'p uchraydi. Masalan, va min suvaril injili suratul amsal. İncilning suralaridan biri suratul amsal. İncilning suratul amsal deb bir surasi bor deydi. Endi val masalu, endi buni so'zlab bo'lgandan keyin misol keltirishniki arab tilidagi bular samaviy kitoblardagi o'rni bor ekanligini va intayin buning uch foydalarini bayon bo'lgandan keyin yana bir mazmunga, ya'ni lug'at mazmuniga o'tib so'zlaydiki, val masalu fi asli kalamihim. Masal degan arablarning so'zining aslisida nima ishlatiladi? Val mislu. O'xshi degan gap. Val mislu. Va huwa ya'ni va huwa an-nazir. Nazir degan gap bu mislu degan gap. O'xshi. Ya'ni bir quti o'xshasa, mamoni o'xshi. Tangdosh darajalik
süpüte o'xshash, hamma jihatdan o'xshash. Bu o'xshishi degan. Yuqalu masalan mislun va masalun va masilun. Vazn jihatda shibhun va shabbahun va shabihun. Vazni o'xshash, ma'nosi o'xshash. Tushundingmi? Mislun shibhun, masalun shabahun, masilun shabihun. Hammasi o'xshishi degan. Palani o'xshash. Bu buni o'xshishi degan. O'xshash degan ma'noda. Vazni o'xshash, fi'lun, fa'alun, fa'il. Vazni o'xshash va ma'nosi o'xshash. Ma'nosi o'xshash. Vazni o'xshash, ma'nosi o'xshash. Shu. Summa qil. Ondan keyin bu so'z, shu o'xshash degan bu so'z, masal degan bu so'z nimaga ishlatilsa, ondan keyin qila degan ustumila degan. Ya'ni lil qawlis sa'iril mumassali madribuhu bi mawlidihi. İntayin çıkı mesela bana cahil günün ha. Lil qawlis sa'ir degan avval, lil qawlis sa'ir. Sa'ir degan mashhur degan. Yani atı buğuladın, ecdatladın meşhurlap yütkülüp kelgen. Ben baş söz epegen makal temsildik. Şu as-sayfu dayyatil leben degan temsildik mesela. Mesela bizim Uygurca'da çok. Ba'si amaydu, sağ kaldın maraydu. Diyendek mesela. Başında ilgili bulup ketken bir hikaye, ötep ketken hikayelerini hazırkı aldığımız uçuvatkan bir ma'nilerge, akli boğan ma'nilerge tatbiklaş, o'xshitish yo'li bilan shuni yuritib bilish uchun ishlatiladigan mashhur so'zlarga ishlatildi. Masal degan gap. Al-mumassal degan gap o'xshitilgan degan gap. Madribuhu degan mumassalning fa'il ismi edi. Al-mumassal degan barchada ism fa'il ismi maf'uldan buni nima chiqdi? Fa'il chiqdi g'ashiba. Yani al-mumassal degan ism maf'uldan madribuhu degan nima fa'il chiqdi. Ya'ni o'xshitiluvchi deymiz madribuhu buning madribasi degan gap. Yani madriba. Bizda ikki narsa bor bilib olma. Biri nima? Madribul masal. Yeni bir şu mevlidul masal. Tushundingmi? Madribul masal, mevlidul masal. Madribul masal degan nima? Shu o'xshitilgan narsa. Yani ikkinchi qilib. Mevlidul masal cho birinchi qilib bu hikoya. Mesela ben depege hikaye var ama mesela ben mesela hazır Tümürbek'e mesela mal çayını verdim. Çayını içeceğim dedim, içmeyeyim dediniz. Onu kendim ben çayını içtim. Bektemlik kendisem. Sizin de içip olmayacağım ama çayını içip oldum ben. İçip olsam siz usta çay bağıma bergen bolsanız da sordunuz. Soğan bolsanız yok hem de nima fissayf dayatil laban deb qo'ymaydi masalan desam shu misolni keltirsam nima degan bo'ldi fissayf dayatil laban degan gapni o'zi nima mavlidul masal degan ya'ni aslidagi bo'lib o'tgan bir hikoya birinchi hikoyami lekin meniki maqsad qilgan o'xshatmoqchi bo'lgan ma'namchi ya'ni sizga men dastlabda bersam olmagan keyin bergan bo'lsangiz demak bersam olmagan saqaldim margan mal misalco ne batırdı o? Medribul mesel. Şunuz mu? Mevlidul mesel. Demek çok önemli hazır yani medribul mesel mevlidul meselge o'xshitilgan lil qawlis sa'ir. Yani meşhur sözge hem nima ishlatildi. Keyin shuning uchun ishlatildi. Ve lem bu bir şart olma. Şunu mesel degan gap ishlatildi. Ve lem yedribu meselen illa qawlan fihi garabe. Endi mesel bayon qilishning çok nimasi var? Şartları var, anda tayini yok. Normal gapdagi masal bayon qilinmaydi. Masal bayon qilishning shartlaridan biri nima? İlla qawlan fihi g'arabat. Bir shu uni g'ariblik, g'alitilik, ajoyibini aqlga olmaydigan, ya'ni adam hayron qoladigan bir ish bo'lsa, shu chaqda shuni masal bayon qilinadi. Valiza hufiza alayh. Shu sababdan, ya'ni bu alohida bir g'aliti bir ishlar uchun bayon qilinganligi uchun hufiza alayhi fala yughayyir degan gap. U masallarniki, tamsillarniki nimasiga lafziga intayin ahamiyat berilib saqlanib og'izdan og'izga shu shaklda o'zgarmasdan kuchib kelgan. Anladın? Bu yana ajoyib ishlar uchun berilgan alohida bir uniki masalan qofiyalari yaxshi, unikini ma'nolari to'g'ri, insonga ta'sir ko'rsatadigan bir tarif bo'lganligi uchun eldan elga, ajdoddan ajdodga shu bir xil shaklda o'zgarmasdan kuchib kelgan narsa. Shu sababdan buniki lafziga ahamiyat berilgan. Xuddi ba'zi amaydu saqaldan maraydu. Anladın? Diyendek. Ve kad istu'iral mesalu lil hal. Emdi. Ve bu mesel bulammış Kur'an-ı Kerim'in istilahi boyunca nima lil hal degan holatga acayip yani bir holat acayip bir holat bo'lsa
Yani başka haletlerden başkaça ayrılıp durduğun acayip bir halet olsa. Sıfat yoki bir narsaning sifati acayip, yani hech qanday narsa o'xshamaydigan bir sifat var narsa olsa. Yoki qissa bir hikoya, hech qanday narsa o'xshamaydigan bir hikoya. Acayip bir hikoya bo'lib qolsa, shularga buni deb ataladi, masal deb istiara şeklinde, öz aynı asli ma'no şeklinde emas, istiara şeklinde ishlatiladi. İza kana laha sha'nun, uniki sha'ni bo'lsa degan bir shon chavkati bo'lsa, va fiha g'araba, unda bir g'ariblik bo'lsa, ka'an qila xuddi masalan haluhumul ajiba ash-sha'n. Ularning intayin shani, hali acayip, g'arib bo'lgan ahvoli ki halillazi istawqadana. Yani munofiqlarniki acayip, adamın aklı sığmaydigan g'alati ahvollari, munofiqlarning adamning aqliga sığmaydigan g'alati ahvollari xuddi bir o't qolgan odamning holiga o'xshaydi deyapti. Demak, Bishad musannif bizga dastlab 3 narsani bayon qildi. Laf nashr murattab bilan. Dastlabda halga isti'aralindi, sifat isti'aralindi, qissaga isti'aralindi deb mujmal shaklda bayon qilib, uni keyin birinchi qilib halga qanday o'xshatganligini bayon qildi. Bu oyatdagi, ya'ni masaluhum kamasalilladi istawqada naran degan bu yerdagi hal uchun isti'aralangan xatardan. Uni keyin sifat uchun isti'aralangan desa va kazalika qawluhu masalan masalul jannati allati wu'idal muttaqun. Ya'ni muttaqilar va'da qilingan jannatning misoli deganga ay va fima qasasna alayka min al, demak cho'g'nima lafnash g'ayr murattab bilan kama. Lafnash murattab bilan bo'lsa, bu yerdagi masalul jannatiga nimani sifatni salkat degan bo'lsa to'g'ri bo'ladi. Chunki sifat ikkinchilik adama, bu uchinchi kelgan qissasini bayon qilgan bo'lsa, lafnash g'ayr murattab bilan. Ya'ni masalul jannati allati wu'idal muttaqun. Yani muttaqilar va'da qilingan jannatning misoli degan, ya'ni muttaqilar va'da qilingan jannatning qissasi. Fima qassasna. Yani biz sizga qissa so'zlab bergan ajoyib g'ariblarning ichidan hali ajoyib g'arib bo'lgan jannatning hikoyasi bor. Jannatning qissasi bor. Degan ma'nimiz deydi. Summa akhadha fi bayan ajaibiha. Andikin ukhida fi bayan ajaibiha. Andikin yani endi bu qissalikka ajoyibotlarni bayon qilishga velillahil masalul a'la. Thumma akhadha deganda sho'ro qildi san. Andikin uniki ajoyibotlarni bayon qilishga sho'ro qildi. Qanday qilib velillahil masalul a'la degan mavsifat, endi sifat degan lafına çıkar murattab bilan dedi. Şunu bir kere dedi. Sıfat, yani Allah Teala'nın intayin yüksek sıfatı vardır. Yani el vasful lezî lehu şe'nun minel azameti vel celâle. Yani katlılık ve uluğluktan ibaret intayin ulu bir şan şevketi var zat. Allah diyen modumuna misal. Velillahi el meselul. Yani Allah'ın intayin ulu sıfatı var. Allah Teala'nın intayin ulu sıfatı var. Yani bu kanday velillahi el meselul. Allah kanday bayan kılındı o. Mesela bir Allah Teala olan bendinin arştaki misalını alıp Peygamber'e hadis arkalık mesela biz gidip biliyordu mesela. Hadis arkalık benim misalim Allah Teala'nın evetçinin misali bir hocayın üzdeki hizmetkarını hocayın dostluğundan birini teyalap hizmetkarını mimarların çakırıp ilişki evetti. Ben mimarı çakırıcı. Anladın? Hocayın olsa Allah Teala. Dostluğun olsa cennet. Hocayının çakırık avaz kuşup, benim çakırıkımla avaz kuşup bana ayışıp geldiler, cennet kilidi. Kâmigallah olsa da uzak kıldık Allah der. Mesela Peygamber söz etmedim ha. Aşındadan kiyin mi kilidi? Velillahil meselul a'la diyen bir ibaret kilidi. Yani adı degeni Allah Teala'nın bir okşu var gelmez. Yani Allah Teala'nın ameliyette Allah Teala'nın binası okşutuş bir temmakal temsillerle okşutup bayan kılırsın ha. Bu mümkün emez. Allah Teala'nın ki süfti intayin katta, şan şavkti intayin katta, ulu zat. Ama bizdeki aklımız, yani insanların aklı intayin kasir, kıska, çeklik boğaçka, şunda misallarını bayan kılıp düşündürüş için bayan kılındı. Lakin okşaş bir dep kanmağını dep eski ayetiş buladı bu çağda. Cenab-ı Ma'nısmış. Emdi ve vada'a illeti hoş. Demek çok önemli bir şey sizlerge. Demin bayan kılıp oldu. Aşu mesel diyen bir sözle. Mesel diyen bir sözle. Yani bu şunda asildeki lügat manası misal, okşu diyen manası var. Bunun için temsil keltiriş için bulup ötken, ilgili bulup ötken hikayelerden elingan mezmunluk bir kısa sözünün kiyinki malum bir akli mezmunga seliştiriş için işletildiğini. Onun için yine bu terakki kılıp belki nimeler için
bir acayip garayip haletler, acayip garayip süpetler, acayip garayip şan işlarga bayan kıldıqanlığını bayan kılıp bunu delillerini sözlep berdi. Sözlep bergendikin bu yerdeki irade kılıngan misal acayip yani münafıkların acayip garayip kılığı sığmaydigan haleti xuddi bir ot qalgan adamninki haletiga o'xshaydi demakni yo'rtib bo'lgandan deydiki ve vada'a allazi mevdi'a allazina. Endi bizga grammatik jihatdan bir so'z deydi. Shu masaluhum kemasali allazi istawqada nara. Kemasali allazi istawqada nara. Ularning misali deb kemasali allazi deb allazi deb keldi. Kemasali munafiqlarning misali masaluhum deb ko'p chekadi kelgandikin ism mavsul allazi qanday shaklda kelgan bo'lsa mudofiq kelgan bo'ladi. الذين deb kelgan bo'lsa mutobiq kelgan bo'ladi ya'ni masaluhum kemasalillazina istawqaduna degan bo'lsa mutobiq kelgan bo'ladi lekin kemasalillazina deb keldi nima uchun desa deydi uchun o'tadi allazina uni qo'yish kaqavlihi masalan va khudtum kallazi khadu sizlar ya'ni allazi khadu degan yerdami khadu degan ko'p qolgandan keyin allazi degan ism mavsum kallazina khadu bo'lgan bo'lsa bo'ladi lekin kallazi khadu deb keldi xuddi shu yerda qo'ygandek mi yerdimi shunda qo'yildi andagandan keyin fala yakunu tamsilul jamaati bil wahidi andaganda ko'plikni birlikka o'xshatgan bo'lmaydi ya'ni demakchi o'g'li allazi degandagi ma'nisi nima allazining ma'nisi ko'plik lafzicho birlik allazining o'zining ma'nisi ko'plik lafzi birlik ya'ni allazi deb kelsa allazi deb yolg'iz kelsinmi man deb yolg'iz kelsinmi agar bosh oyog'i ko'plik bo'lsa buning nima ma'nimiz ma'ni aytganda ko'plik ma'ni aytamiz ular deb ma'ni aytamiz u deb ma'ni aytmaymiz agar allazi deb kelib bosh oyog'i birlik kelgan bo'lsa ma'ni aytganda u deb ma'ni aytamiz tushundingmi shuning uchun bu yerdagi allazi degan so'z o'zi mufrat bo'lsinmi lekin ma'nisi nima ko'plik xuddi va xudtum kallazi xadu degan yerdimi allazi degan o'zi mufrat uchun siyg'isi mufrat uchun ammo ma'nisi ko'plik shu ma'ni aytganda sizlar xuddi ular shuni qilgandek shuni qildinglar ular deb ya'ni ma'ni aytamiz ko'plik shaklida medavatidagi shu fala yakunu tamsilul jamaati bil wahid ya'ni ko'plikni birlikka misol keltirgan bo'lmaydi demak ma'nisi jihatdan nima ko'plik demakchi أو قصد جنس المستوقدين yoki bu yerda yoki qasada desam أو قصد جنس المستوقدين o't qolg'uvchilarning jinsini maqsad qildi biz Nurul Anvarda o'qigansizlar jins degan nimani hukmiy birlik deb o'qidinglar mufrat hukmiy deb jins degan uniki mufrat haqiqiysimi bo'ladi mufrat haqiqiysi bo'lsa jins bo'lgan bo'ladi hammasi bo'lsa bu nima mufrat hukmiy bo'lgan bo'ladi meni birlikka da'vat qildi jins degan cho'ng jihatdan bir tur bir jins ichidan bir dona narsa bo'lsa shu jinsga tava ammo hammasi bo'lsa nima shu jinsga tava degan shu jihatdan oldin kamasalillazzi deb allazi bu yerdagi jins ya'ni o't qoladigan odamlarning jinsiga o'xshash degan ma'noni bilish mumkin shu sababdan ham allazi deb keltirgan bo'lishi mumkin deydi أو أريد ياكي الفوج الذي استوقد نارا يعني فوج دب الذي قبل مضاف تمرسي إضافة خلنقان يعني مثلهم مثلهم كفوج الذي مثلهم كفوج الذي استوقد نارا دب مضاف فوج الذي دب مضاف إليه شكل كاتب مش ممكن وتقالغم بالجروح مثال شيء دب مثلا أو ولد الفوج الذي استوقد نارا يعني وتقالغم بالجروح على أن على أن ما الفوج الذي استوقد نارا يجمزدا شرط وابد على أن شو شرط بلنكي ذوات المنافقين منافقين كالذات دلي لم يشبهوا بذات المستوقد وتقالغ شنو ذات وقت المدى حتى يلزم منه تشبيه الجماعة بالواحد يجب على أن ديجانم ده ويقال كاترجم نملادن ما على أنما لما كان شرط أمس نما يعني yuqorida biz illa sabablarni ko'rsatdi birinchi vajhlani ya'ni bu birlik ko'plik degan bunda shakllardan bizga mudofiq emaslik degan gapdan qutib chiqamiz davatib yine uni tuplab dalil keltiryotdi uning ustiga deymiz yani ala anni uning ustiga munofiqlarning zotlari lam yushabbahu bizatil mustaqil o't qolg'uchining zotiga o'xshatilmadi bu yerda hatta yalzama minhu tashbihul jamaati bil wahid yani ko'plikni birlikka o'xshatish lozim kelgili munofiqlarning zotlari
o't qalovchining zoti o'xshalig'i yo'q bu yerda. İnnema şubbihat qissatuhum bi qissatil mustawqid. Yani ularning qissasi, ya'ni munofiqlarning qissasi o't qalgan odamning qissasiga o'xshaydi. Yani munofiqlarning hikoyasi o't qalgan odamning hikoyasiga o'xshaydi. Demak, o'xshash bir hikoya. Şunu bilan demak, bunda vajihlardan, sabablardan bizniki sizlarniki demoqchi bo'lgan nima uchun allazina deb keltirmay, allazi deb keltirdi degan savollarga, e'tirozlarga javob beriladi deydi. Va ma'na istawqada ham qo'shma, yeni bir yangi mazmun. Istawqadaning ma'nosi avqada, o't qoladi degan bo'ladi, o't qoladi. Hamda va vuqudun nar. Vuqudun nar degan ya'ni o't qalash, sutu'aha, o'tni yo'ritish, chaqnatish, o't qalash degan gap. Va nar degan nima? Mesela nar degan javharun latifun. Javhar degan mantiqdagi yoki aqidadagi javhar emas demak. Javhar degan bir narsa, shay degan gapimda. Shuning chunki javhar degan qanday narsa? Javhar degan parchalanmaydigan eng kichik narsa. Javhar degan shu boshqa bilaklarga bo'linmaydigan eng kichik elektron zarrachani deb ataladi o. Javhar deb ataladi. Lekin bu yerda o't degan cho'p uchqunlarga parchalandi masalan. O'tning uchquni chiqib parchalanib turadi. Sharara chiqib turadi. Demak bu yerdagi javhar degani lug'aviy, ya'ni javhar degan gap yana bir narsa, shay demakchi. O't degan bir shaygadirki, latifun. Ya'ni javhar deganda ya'ni o't degan nima? Bir hodisa emas. O't degan amaliyotda bor bir narsa. Bir hodisa emas demakchi. Undan keyin latifun degan gap intayin nozuk. To'qilma bilan intayin inchki narsa. Yani qattiq bir narsa emas. Inchki. Mudi degan yo'ruq, qorong'i emas, yo'ruq. Harun degan qiziq, sovuq emas. Muhriq degan ko'ydirguchi. Ham o'zi qiziq, ham ko'ydiradigan narsa. Tushunib o'tadi. Va ishtiqoquha amda nar deganniki, ishtiqoq nar degan nimadan chiqqan, asosi nimadan chiqqan son nar degan nari yanurdan chiqqan, ya'ni ida nafara degan harakatlanib chiqsa degan. Biasini ko'chsa, safar qilsa, nafara degan gap chiqish kuch bu yoki chiqish degan gap. Topluma harakat qilib bu yoki kuchni, chiqishni nafara deydi. Falavla nafara deb mesela Allah Taala Qur'on-i Karimda nima uchun bir jamoatlar ilm o'qish uchun chiqmadi? Kuchib yurtdan tashlab chiqmadi, tashlab degan gapda. Tashlab chiqish degan gap. Lianna fiha çünkü o'tda harakatan degan gap, harakat bordir va tirabani davolg'ish bor, davolg'ish. Harakat qilish, tavlash, davolg'ish bordir. Falamma adaat ma hawlahu amdghash. O't o'zining atrofidagi narsani yo'ritgan vaqtida, ya'ni al-idaa, bu yerdagi idaa degan nima? Farqul inara. İdaa bilan inaraning farqi bor. İdaa degan gap qattiq yo'ritish degan gap, qattiq yo'ritish. Inara degan yo'ritish emas. İdaa degan qattiq yo'ritish. Masalan, bir pozni yo'risima yurgan bo'ladi, inara bo'ladi. Lekin ko'p pozni salab o'yga yo'riq qilsa nima idaa bo'ladi. Tushunarmi? Idaa bilan inaraniki. Inara yo'ritish, idaa yo'riq qilish degan gap. Ve misdaquhu endi bu qavlimizdeki idaa ve inayanın farkını delilimiz, misdaq degan delilimiz Allah Teala'nın huvellezî ceale'ş-şemse ziyâen vel kamera nura. Bu Allah şemsni ziya qilgan, qamarni nur qilgan zotdir desa, şems deganni ya'ni şemsni kunni yo'riq qilgan. Nur ayni yo'riq qilgan. Tushunarmi? Ayni yo'riq qilgan, kunni yo'riq qilgan. Ya'ni demak ziyo degan nimadan? Nurdan kuchli degan gap Qur'onning o'zidan chiqdi. Oy bilan kunniki nurni selishtirishdan chiqdi deydi. Xo'sh, va hiya fil ayati mutaaddi. Bu ayatiki falamma adaat ma hawlahu degan adaat bu ayatiki mutaaddi. Ya'ni atrofidagi narsani yo'ritsa. Mutaaddi bo'lgan chaqda adaat mutaaddi fe'l ma nima bo'ladi? Ma ism mavsulasimi maf'ulun bih bo'ladi. Atrofidagi narsani yo'ritsa, o't deb. Bunda ma'no etamiz. Ve yahtamilu an takuna gayr mutaaddi. Mutaaddi bo'lmasa ham ehtimoli bor. Ya'ni u chaqda yurusa deb ma'no etamiz u chaqda. O chaqda falamma adaat ma hawlahu. Agar mutaaddi bo'lganda adaatdagi damir nega boradi? Narga boradi. Adaatdagi narga boradi. Ya'ni o't atrofidagi narsani yurusa deb. Ammo lazim fe'l lazim bo'lganda-chi falamma adaat ma hawlahu deganda, ya'ni bu adaat ya'ni yurusa. Falamma adaat ma hawlahu degan. Bu chaqda ma ism maf'ul ism fa'il bo'ladi. Ya'ni bu o't qoluvchining atrofidagi narsa yurusa. Ammo bu degan ma'niki ma degan siz maf'ul muzakkar muannas bo'lsa ma degan narsa muzakkar, lekin ma'ning niyatga ma'nisi, ya'ni amakin masalan. Amakin atrof jahondagi makon degan narsa cho muannas shaklida. Shu bunda yansin bo'ladi ma'nisi. Yani nima deyapti bu yerda? Va huwa fil ayati mutaaddi va buniki mutaaddi bo'lmasa ehtimoli ham bor. Musnidatan ila ma hawliga isnad qilinib, ya'ni fa'ilga. Va ta'nisu lil hamli
alal ma'na. Bunu adaat deb muannas keltirish u chaqda ma'niga hamlik qilganlik uchundir. Ma'niga. Nima ish qildi? Anna ma havla mustaqid. Chunki mustaqid o't qalovchining atrofidagi narsa amakin va ashyo. Makonlar va ashyolar. Amakin ashyo ko'p degan nima? Ko'p jonda muannas shaklda muomala qilinadi. وجوابه وجواب فلما جوابه ذهب الله بنورهم دور أن فلما أضاءت ما حوله ديك لما نك جوابه ذهب الله بنورهم دور وهو ظرف لما ديك نمس ظرف زمان يعني وقت روشي والعامل فيه أمد مشو لما ديك عامل ما جوابه لما جواب دور خد مثل إذا أخشش إذا عامل من بلده إذا جواب بلده خد شنو ذاك لما عامل لما جواب بلده وما موصول بهذيك ما فلما هذيك ما موصول وحوله نصب على الظرف ظرف بناء حوله منصوب ظرف موجود أو نكرة موصوفة ياكي اسم موصول ما يقاسا نكرة موصوف صفة لنجن نكرة بلده وش صفة لنجن وش موصوف ما أسبق لنغان ما نمرده شو نكى صفة بلده وش ما نتبز من التقدير فلما أضاءت شيئا ثابتا حوله ينبض يعني وط üzünün etrafında bar boğan nersini yurursa, üzünün etrafında boğan şeyen diyen bir nersini yurursa da şeyen demeyetiz bu çağda. Nekire mevzu boğatı. And ve cem'u damiri ve tevhiduhu. Emdi bir adı ki felemma adaat ma havlehu zeheballahu binurihim de binurihim de köptük getiriş. Ma adaat ma havlehu hu da birlik getiriş demirini. Demirini köptük getiriş ve birlik getiriş nemeli hamli alel lefzi tarihten. بالقدم لفظك حمل قلب يعني بالقدم معنى حمل قلب باش تشوف بعد مو من اشو الذين معنى اسمه وصلوا معنى جهات كبلك لفظ جهات بلك تدقوا بالقدم لفظك راي قلب بالقدم معنى راي قلب ترديد وجام ده النور نور ديكنمز ضوء النار نور ديكن نمات سوا يعني اوتنن نوري وضوء كل نير هم نورluk narsinin nuru ne batırdı nur da batırdı nur diyen bir narsinin üze şuna bak nurla davun farkı nur diyen bir narsinin üze lakin dav çoğu onun çıkan yoruk bana bir bakma ve ma'na azhabahu diyen manası azalahu onu yuqatti ve cealehu zahiben onu ket küçük kıldı diyen bu ve ma'na zahaba bihi'nin manası istashabahu diyen onunla bir hamra bulup gitti ve madha bihi onunla birlik etti diyen manası durdu. Vel ma'na bunu manası ahadallahu nurahum. Allah Teala ulanın nurunu ele aldı ve emsekahu onu tutu aldı diyen bu. Ve ma yumsikullahu fela mursil. Allah Teala tutuğan nasını koyup belki yoktu. Fekâne eblagu minel izhab. Yani Allah Teala'nın zeheballahu bi nurihim diyeni ezheballahu bi nurihim diyeninin mübalağatlık buludu. Demiş ki zeheballahu bi nurihim ise kudu binası elip ketkendik. Ben mağutun elip kessem yani kaçım kalmaydı. Lakin mağutun içindeki nasını maqtuni yoqlavatsam çoğu belki kilo qilish mumkin ya biz mushakil olsa ahid qilish mumkin ap ketsam çoğu ishimiz qolmaydi alloh taolo ap ketdi degan gap o'tning hech qanday narsa qolmaydi deganda bildirdi o'tning hech qanday bir narsa qolmaydi deganda bildirdi unidikin va alloh taolo zahaballohu bidawihim demedi alloh taolo zahaballohu bidawihim ularniki davisini ketkizdi uchirvatdi demay Zehaballahu binurihim dedi. Bu neymiş kadırsa? Neymiş kadırsa? Çünkü dav diyen nurniki ziyade kısmı. Nur ve nurun ziyadesi. Nur yani fakat nur. Nur ketkendikin onun davasını birlikte ediyor. Ama davını ketkizvatı diyen boz çoğu çağda davını ketkizvatı nur kaldı diyen buluş mümkün idi. Ama nur ketkizvatı diyen dav mı ketti? Nur mu ketti? Çünkü davının menbaasında ben nur. Nurdan dav çıkıyor. Yurukluk çıkıyor. Andavandikin nur kettirgen gapdan yuruk bilan kettirgen gap. Üç beşimiz kalmadı. Çok olma kalmadı. Hiç kanarız kalmadı. Hiçimiz görmeydi kanarız kalmadı. Çünkü lianna zikran nuri ablag. Nur zikr kılış mübalağatlıktır. Lianna dav'a fihi dalaletun ala ziyad. Çünkü nurda ziyadelik dalalet vardır. Yani dav'da ziyadelik dalalet vardır. Yani yurukluk degende. Vel muradu bir murad bolsa izaletun nuri anhum ra'sen. Uladın nurunu bir vasıta yoktur etiştir. ولو قيل أجل ذهب الله بضوئهم ديجان بوسا لأوهم ذهاب بالزيادة يعني زiyadesini nurun ziyadesini elip ketkenlikini guman kıldırıp koyattı. Ve baka ma yusamma nuran. Nur deb atılgan narsanın kap qilishini guman kıldırıp koyattı. Ama
Zehaballahu bi nurihim degan ekan, zav mu ketdi, nur mu ketdi, ishimiz qolmadi degan. Ala tara kayfa zakara aqibahu. Alloh taolaning uni keladilar. Zikr qilgan oyatga qaramamsan. Va tarakahum bi zulumati la yubsirun. Ularni ya'ni nurni ketkizib, hech kimni ko'rmaydigan qorong'ulik qoldi degan gapdan demak, u nurning hech ishimiz qolmadi degan gap. Endi va tarakahum bi zulumati degan xo'sh, endi Alloh azza va jallaki va tarakahum fi zulumatin la yubsirun degan qavldiki va tarakahum bi zulumat. Ularni zulmatlarda qoldirib qo'ydi. Va zulmatu zulmat degan ya'ni aradun. Zulmat degan bu nima? Bir arab, bir hodisa. Nur bilan ya'ni nurga qarama-qarshi bo'lgan nima bir hodisa. Nur degan bir yo'q, nurliq bir narsa. Lekin zulmat qorong'ulikchi bir hodisa. Paydo bo'ladigan. Ya'ni nur yo'q yerda paydo bo'ladigan bir hodisa deb atadi. Endi xo'sh, biz Alloh taolaning ala tara kayfa zakara aqibahu degan va kayfa jama'aha degan deb atadi. Alloh taolaniki va tarakum bi zulumatin degan oyatini falamma adat ma hawlahu zahaballahu bi nurihim deganniki zahaballahu bi nurihim degan keltirganlikka qaramamsan. Uniki va kayfa jama'aha ya'ni fi zulumat deb jam keltirganlikka qaramamsan. Ya'ni fi zulmatin deb qo'ymay fi zulumatin ya'ni qorong'ulik. Ya'ni bu qorong'ulik bir qancha xil qorong'ulik degan gap, bir qancha turlik ya'ni masalan kechining qorong'uligi masalan. Undan keyin cho'l bayovondiki qorong'ulik hech qanday buyruqlik bo'lmagan. Undan keyin vahshat, qo'rqinchning qorong'uligidan iborat bir qancha qorong'ulikni ichida degan ma'noni bildirdi masalan. Va kayfa nakkaraha fi zulumatin deb nekirlik qanday nekirlik keltirganga qaramamsan deydi. Ya'ni nekir degan nimani ifodalaydi? Ta'zim. Ya'ni bu zulmat anda normal qorong'ulik emas, ajoyib qattiq qorong'ulik. Tashdid ya'ni. Ya'ni to'tal qorong'ulik degan ma'no beradi. Zulmatin degan nekira. Uni keyin va kayfa atba'aha ma yadullu ala annaha zulmatun la yadra'a fiha shabahan. Ya'ni ikkidan qora ko'langa bir-birini qarab ko'rolmaydigan darajada to'tal qorong'ulikka dalolat qiladigan va huwa qawluhu la yubsirun. La yubsirun degan qavl. Ya'ni ko'rmaydi. Hech kimni ko'rmaydigan. Qorong'u xuddi ko'zni ochib itib qo'ygandek qilam. Hech kimni. Ba'zan qorong'uda kichkina bir narsa ko'rish mumkin. Yendiki bo'lgan bir ko'langi o'zim ko'radigan gap. Lekin ba'zan ma qorong'u hatto oldidagi bir ko'langi odamning kismasini ko'rolmaydigan. Mujna qorong'u ekanligini ifodalab Alloh taolo bir qancha ya'ni balog'at, ilmi balog'atdan bilalaymiz shunday. Endi xo'sh, va taraka degan bi ma'na taraha degan ma'noda. Taraka degan tarakahum bi zulmatniki tarakahum degan ya'ni farahahum degan bo'ldi. Tashlab etdi degan gap. Va khalla degan gap qo'yib qo'ydi degan gap. Endi buniki taraka ikki xil ma'no aytadi. Biri agar bir dona maf'ul qilgan ham eslatsa aloqador bo'lsa, ya'ni taraka shay'an bo'lsa qutini qo'yib qo'ydi. Bir maf'ulga tajovuz qilgan vaqtida. İza allaqa bi vahid degan ma'nosi. Fa iza allaqa bi shay'in amma ba'zi chaqda ikki maf'ul yutadigan ishmi bor axloq. Anladın. U chaqda kana mudamminan ma'na sayyar. U chaqda tadmin deb nazar ya'ni bir fi'ilda yeni bir fi'ilning ma'nosi bo'lish. Bir fi'ilning ichida yeni bir fi'ilning ma'nosi dalolat tadammun yo'li bilan ma'nosi bo'lishini deb ataladi, tadmin deb ataladi. U chaqda sayyara degan ma'nosi bilan taraka khalla taraha degan ma'noga bilan qo'shilib bo'ladi u chaqda. Ya'ni Hocam feyecri mecra ef'al kulub. Xud ef'al kulublar mesela alima degandek ef'al kulub mağadigan cari bo'lgan cari bu. Yani demek ki ikki maf'ul chiqadi uning, ikki maf'ul chiqadi. Xuddi va minhu mana bu ikkinchi xil turligidan va tarakum bi zulumatin degan oyat. Tarakahum degan maf'ul fi zulumat ikkinchi maf'ul bo'ladi. Tushunarlimi? Ya'ni asluhu bu ma tarakahum bi zulumatning aslisi nima? Aslisi hum fi zulumatin. Ular qorong'ulikda ya'ni hum mubtada fi zulmatin jar majrun va xabar. Lekin taraka kelgandan keyin ikkinchisi tarakani nima qilib ketdi? Maf'ulga aylanib ketdi. Ya'ni thumma dakhala taraka andikin taraka kirdi fa nasabal juz'ayn. Ikkini bo'lakni ya'ni mubtada bo'laknimi, ikki bo'laknimi maf'ulga aylantirdi, tushum kelishga. Va fi zulmat degan xabar bo'laknimi nimaga maf'ulun biha aylantirdi.
Yani ularni terekehum ularni fi zulümatta kaldırdı. Ularni hiçbirini göremeyidigan tumtalik karangılıklarda kaldırdı degan bo'ldi. Xo'sh, endi vel mef'ulus saqitu min la yubsirun. Endi la yubsirundan tushib qolgan mef'ul. Endi qanday fe'l degan bo'lsa, fe'l mutaaddi bo'lsa-ganda fe'lniki bir nimasi bo'lishi kerak, mef'ul bo'lishi kerak shundaymi? Lekin bu yerda la yubsirun ko'rmaydi. Absara yubsir desa fe'l mutaaddi. Yani bunun bir mef'ul bo'lishi kerak. Lekin bu mef'ul tushib qoldi. Nima uchun desa? Mef'ul saqitu min la yubsirundan tushib qolgan mef'ul min qabilil matrukil matruh. Bizda ikki xil maf'ulniki tushib qolgan maf'ul saqitning ikki turi bor. Biri matrukul matruh, yana biri muqaddarul manvi. Tushundingmi? Agar bir fe'l mutaaddi qilib, buning maf'ulisi tushib qolgan bo'lsa, bu maf'ul saqit ikki turga bo'linadi. Biri matrukul matruh. Yana biri muqaddar al manvi. Degan gap matrukul matruh degan tashlab etilgan. Xuddi uning e'tibori yo'q. Uning bir ma'nosi yo'qdek. Uni qat'iy ko'ngil bo'lmaymiz. Bizdeki bütün obyektimiz nerede? Fiilda. Nima emas? Maf'ul emas. Andakin muqaddar manviy degan ba'zida yengillatilish uchun tashlanadi maf'ul. Lekin o joqda ko'nglimizda bor, niyat qilamiz ha. Shu maf'ul bor deb o'ylaymiz. Lekin miyadagi la yubsirun degan nimani ko'rmaydi u? Uni nimani ko'rmaydi degandiki nima? Iroda qilinmaydi. Ko'rmaydi. Bas bu yerda iroda qilingan nima? Uni ko'rmaydi. Bizga muhim bo'lgani ularni ko'rmaydi, hech kimni ko'rmasligi. Ular hech kimni ko'rmaydi. Bunda palani ya pulafsan narsa emas. Ular hech kimni ko'rmaydi demekçi. Ka'annal fi'l xuddi bu fi'l g'ayr mutaaddi. Yani aslida mutaaddi emas kerak muomala qilindi. Yani xuddi fi'l lozimdi kerak muomala qilinadi. Xo'sh, ma bu masala tugadi. Endi sizlarga eng asosli ma'noni bir o'tadasiz. Eng asosli ma'no. Yani mushu tashbihdiki bizda tashbih deganda to'rt narsa bor ekan. Biri nima? Mushabbah. Mushabbah bih, yani bir adat tashbih eng muhim nuqta nada? Vajh shabah. Yani mushabbah bilan mushabbah bilan o'xshashlik taribi qolsa. Nima jihatdan o'xshaydi? Tamam, biz Alloh taolo bilan munofiqni so'zladi. Munofiqni shu o't qaloqchiga o'xshatdi. Buni o'tni qalab, undan o't olamni yo'ritganda Alloh taolo o'tni o'chirayotgan, tunlar qorong'u qolib qolgan odamga o'xshatdi. Munofiq bilan bular qanday jihatdan o'xshaydi? Nima jihatdan o'xshaydi? Desa, endi ulamolar bu jihatda chiq ixtiloflarni qilishgan. Asosli ma'no ikki xil ma'noni bo'lishgan bular. Biri munofiqlarniki bu yerdagi o't, munofiqlarning qalgan o'ti xuddi munofiqlarning aytgan iymoni. Ularning yuritganligi, iymon ularga bir haqiqatni yuritdi. Undan Alloh taolo ularni o'tini o'chiribdi. Ular aslidagi munofiq kafir holatiga yondi. Bu xuddi Alloh taoloninki summa amanu summa kafaru degan oyat ediki. Fatubi'a ala qulubihim degan. Iymon aytib kafir bo'ldi degan oyat. U bilkida deb ma'no qildi. Bir. İkinci xil musannif, ikinci türdeki alimlardan yani nima deydi? Munofiqlar aslida iymon etgan emas. Ular faqat og'zida iymon etgan. Qalbida ular iymon etmagan. Qalbida iymon etmagan, lekin bularning og'zida aytgan iymoni bularga dunyolik jihatdan bir manfaatlar, ozg'ina manfaatlarni keltirgan. Buni shu ozg'ina manfaat nimaga? Mushada nima o'xshaydi? Ularniki o't qolgan, o'tga o'xshatilgan ozg'ina manfaat. Bu ozg'ina manfaat Alloh taolo ularni o'tini o'chiribdi, u ozg'ina manfaatni tugadi. Dünyadaki menfaatimi tükedi, ahiretteki bu ahiret tükünmez tutmaz demedi kaldı, karanlıkta kaldı. Yani bu dünyadaki menfaati ülen bilen tükedi. Ya ki Allah Teala olan ki bu menfaatini mi olan ki münafıkların haberlerinden Peygamber dafkaş arkalıp bu menfaatimi mi kaldı? Tükedi. Ahirette mi tükünmez tutmaz demedi kaldı, azap zulmette kaldı. Diyen bunda ma'no var değil. Hem de bir şeyden bizim musannif verdiğin cevabı yani vecih şebahinde verdim ya. Ve innema şubbihat haluhum bihal mustaqil. Sualdan birisi kelgan gap. Ya'ni nima uchun bu munofiqlarning ahvoli, holati o't qaloqchining holatiga o'xshatilgan degan savolga javob berib, chunki li'annahum chunki ular ya'ni kim ya'ni o't qaloqchilar g'ibbal idoati madi g'ibba degan gap aqibati oxirat degan gap. Ya'ni g'ibbal idoa degan gap o't qolganidan keyin orqasidan o't qolganidan keyinla vaqa'u fi zulmatin va hayra degan ya'ni qorong'uga va hayronlikqa tushib qoldi. Xuddi shuningdek, na'am, xuddi shuningdek demoqchi. Munofiq ham xabitun fi zulumatil kufr abadan. Munofiq ham kufrning qorong'uligida abadga xobit degan gap, ya'ni qarisiga mangadi.
Karısılman nege ben kiçide man adamda habit deydi. Kiçide eşimde köme aldığından benim yok. Aşı molla gitken uydan çıkan mesela karısılman adamdım deydi. Kargulaçı man adamda habit deydi. Münafık küfrünün karanlığı kargulaçı karısılman gücüdür. Velakinnel murada hem de biyadiki demek çok ne? Yani musannif demek çok ne? Biyadiki münafıklarını ki bu ebeden küfrünün karanlığı da mangucudur denge beni münafıklar hiç kaçan Müslüman boğunu yok deydi. Musannif münafıklar ağzı iman etken bilen hiç kaçan kalbide iman etmeyen bunu iman kemiyen buluğa. İman etipler imanı yeni vagan emez buluğa. Aslen bu imanı yalgan etken bu adamlar. Aslen iman etmeyen. Lekin biyadiki bularning o'tqali bo'layga qalangan o't bularniki qalinib o'tin manfaatlanishi nimaga o'xshagan desa ولكن المراد ما استضاءوا به قليلا من الانتفاع بالكلمة المجرات على ألسنتهم yani ularning tillari bilan jari bo'lgan kelima yani la ilaha illalloh degan kelima bilan manfaatlanishdan iborat ozgina ular hosil qilgan yo'riqliq. Yani ozgina hosil qilgan yo'riqliq. Demek aşı kelime söylendi mi kıdı bula Peygamber İslam'ın yaxşı gaplarını anlagan boldu. Biraz iman İslam'ın tunudu. Kalbide bulmusu mu? Tunudu diyeceğim de tunudu. Onun için yeni bir gel İslam cihatının yani canlıları selamet kaldı, telleri selamet kaldı mı? Yani geldi demek muşurukluk mu demek ki onu değil. Muşurukluk. Ve varaga istidaatihim bin nuri hadis kelime. Muşun kelimenin nuru bilen bunu yorukluk hasıl kıldığın killam zulmetun nifak. Bunun arkası da yani demek bunun arkasından bağ bunun bu hasıl kılan bu nurunun arkası da münafıklığın karangılığı var. Münafıklığın kalbi yani dili de imanın nuru boğan bilen kalbi çoğu nifakның karangılığı vardır. Bu nifakның karangılığı neymiş kılıdı? El mufdiyatu bihim ila zulmetil ikabis sermet. Yani tügünmez, bütünmez cazadın ibaret zulmetke elip bardığan nifakның zulmeti kalbi düşüyorgandır. Demek çoğunu var. Şunu olma. Yani bulanın kişilerdeki imanı bilen hasıl olan bir gaz marifetli demekçi. Yani kalbine iman çiğni yok bularınki. Fakat mesela yorukluk, bular la ilahe illallah diye şarkılıp Müslümanın yanına geldi. Hakikatlime, zalaletime, Müslümanın ağzını anlap, kuluğu da anlap, küzdü küretlime bir çöngendek oldu. Çöngendek oldu ki kalbine iman çiğni yok. Muşum bir şeydi ki ot kalın ot. Dikim bunu kalbide bu marifetin aksı da bir zulmet. Münafıklığın zulmeti yuşungan boğaçka bu marifetini hem bu zulmetini kılvattı, üçülüp taşlattı. Üçülüşü sebepçi oldu deydi. Bana bu şu. Yani asasi manası, en asasi temsilindeki manası bu şu. Çünkü mühim bu bana. Vel ayeti bu ayetin yeni bir tefsiri var bu olsa ennehum musifu. Yani münafıklar lemma musifu bi ennehum işterav dalalete bil huda. Yani aldığın ayette bunlar hidayetki azgınlıkını almıştır diye sıfatlendi. Akkabadalik. Aşının keynedilen bir adet temsil. Bu temsilini kelti Allah Teala. Neymiş kadısı? Ulanın seti etken hidayetini yuruk otku okştuş. Ma havlel müstevkil otkal olsun etrafındaki yuruk otku okştuş. Ve dalaletelleti işterovha. Ulu seti vagan azgınlıklı bir zihabillah Allah Teala'nın ulanın nurunu üçü etkini okştuş. Ve ulanın tüm der karanlığı kapı okştuş. İbaret mundak bir manası mühem bağlıdır. Hoş emdi. Zeheballahu binurihim ve tenkirun nar. Zeheballahu binurihim de bir nurunu nekili getiriyor. Nime? Ta'zim üçündür deydi. Bugün gideriz. Ahir davana. Elhamdülillahi Rabbil alemin.